Qaynonam bilan qaynasinglim mani jinni qilishga qaror qilishdi. Xonamga kirib olib, hamma narsalarni tekshirib, shkaflarimni yoyib, boshqatdan yig'asiz deyishdi. Xuddi ularni o'g'illari menga bir dunyo pul bergan, man bosib o'tirgandek. Deb bitta красотка kelinkamiz yozib yuboribdilar. Siz ham shartta qaynonangiz bilan qaynsingizni oldiga boringda. Dam solaman, jon olaman. Shunaqa qilib dam solib qo'ying deb yozib yubordim. Allohim berardan qismasi insof berib qolar. Xullas, sizlarni stressli hayotinglardan zo'rg'a suzib chiqib, o'zimni antistress bo'ladigan ishlarimni qilishni boshladim. Кухня ga kirib, birinchi o'rinda холодильник ni tozaladim. Shaq shuq qilib ASMR video qilaman deb o'tirdim. Qarasam, tinchgina озвучка qilganim yaxshi. O'zi подписчик larimni miyasi shang'illab yotdi. Mana tuxumlarni ham birontasini ichida jo'jasi bo'lsa, maza qilib attraksionlarda uchib yora qolsin dedimda, uzoqdan itarib yubordim. Aytgancha, духи lar etsa, uydagi qaysi ishlar sizlarga yoqmasligini kommentariyaga yozib ketinglar. Qo'rqmanglar, qaynonashkanglar o'qib qolmaydi, agar agentlari jo'natib yuborishmasa. Shu qop-qora холодильник imni ustini ko'pirtirib yuvayotganimda xayolimga birinchi kelgan narsa xuddi bular negativchilar deb ularni ko'pirtirib yuvayotgandek his qildim o'zimni. Endi bo'lsa sizlar bilan miyanglarni tinchlantirish uchun million dollarga arziydigan распаковка чек qilamiz. Xo'sh, bu nima ekan, nima karomat ko'rsatarkin deyotgan bo'lsangiz, sizlarga tushuntirib o'taman. Mana shunaqa tirsagimda kichkinagina qorayish bor. И резкий ozganimda mana shunaqa bo'ynimga ikkita chiziq tushib qolgan. Bu bo'lsa yomon. Bitta shu чудо kremdan olsanglar, uy sharoitida любой qoraygan zonanglarni oqartirsanglar bo'ladi. Endi hech qanaqa kosmetologga borib qimmat protseduralarni qildirib sharmanda bo'lgandan ko'ra, uy sharoitida mana shu Tailanddan keltirilgan So White kremini olasiz. Zo'r rezultatlarni ko'rasizlar. Yana ham tushunarliroq bo'lishi uchun mana shu uyatdan keyin tug'ilgan opamiz ko'rsatib berayotgan любой zonalarni oqartirsanglar bo'ladi. Xullas, uyda o'tirgan kelinkalarni ham, ko'chada yurgan студентка larni ham cho'ntagiga ko'taradigan premium качество dagi shu So White kremimizni Muslima Feromos profilidan bemalol topasizlar. Agar eringlar bilan ketayotgan poyezdinglar relsdan chiqib, чё-то nimadir не то bo'layotgan bo'lsa, Muslimani profillariga kirsanglar, shunaqa sharmanda narsalarni bir ikkitasini olib olsanglar, hayotinglar чёткий bo'lib ketadi. Muslimani profilini yo'qotib qo'ymaslik uchun obuna bo'lib olinglar. Baribir bir kun kerak bo'lib qoladi. Keyingi relslarda ko'rishguncha hammaga xayr. Bu videoni bo'lsa eri bilan qanaqadir problemalar bor tanishligiga jo'natib qo'yinglar.